taşabbusunu kolge alıp, hammamız kulu oturmazsan, korrupsiya kim kılar eken, prokuror. Bütün cemiyet mi kuruş gerek? Buna Burhan'a oturuptu, agentlik tuzduk. Hamma narsa o'zimizga bog'liq. Agar har bitta prezident vakili, viloyat hokimlari, mana endi bugun aytmoqchi emas, hammalaringa kerakligicha oilaga ham sharoit ham yaratib beryapman. Hammalaringa. Quyipog'onadagilarga ham. Sektor rahbarlariga uy ham qurib berdik. Qani natija?